O'zbekiston yugurish trend qilamiz. Jigarli Daston ho'jaka qachongacha semirib yotdi, oshnalaringiz aytyapti. Siz videolaringizni ko'rib juda qiziqadi, lekin yugurishni boshlamayapti. Oddiy inson sifatida motivatsiya bering, ishim ko'p deyapti. Akajon, meni ham ishim ko'p. O'z sartaroshlik bilan shug'ullanaman. Bir kunda 16 soat ish qilaman, lekin o'chirtga qarab o'chirdashni jo'zi oldimda 5-10 ta odam bor, lekin orada 1 minut 2 minut bo'lsa ham yuguryapmiz. Xudo xolasa semizlikka qarshimiz. Akalar trend qilamiz. Yugurishni Daston ho'jakiga tashlab qo'yamiz. Oshnalaringiz iltimos qildi. Barcha semirib ketgan Daston akalarga tashlab qo'yasizlar. Hammamiz birmiz. Semizlikka qarshimiz. Shuncha odam qarab turibdi. Men yugurib yotibman. Bosamiz. Uyg'onamiz. Yozib ketdi, biz qalpoqdamiz. O akamiz bir narsa deb yozibdi. Aka, yugurmayman. Sun'iy intellekt nazaringizda shunaqa bo'lyapti, aka. Uyg'on O'zbekiston. Yugurish trend qilamiz. Jigarli Daston ho'jaka qachongacha semirib yotdi, oshnalaringiz aytyapti. Siz videolaringizni ko'rib juda qiziqadi, lekin yugurishni boshlamayapti. Oddiy inson sifatida motivatsiya bering, ishim ko'p deyapti. Akajon, meni ham ishim ko'p. O'z sartaroshlik bilan shug'ullanaman. Bir kunda 16 soat ish qilaman, lekin o'chirtga qarab o'chirdashni jo'zi oldimda 5-10 ta odam bor, lekin orada 1 minut 2 minut bo'lsa ham yuguryapmiz. Xudo xolasa semizlikka qarshimiz. Akalar trend qilamiz. Yugurishni Daston ho'jakiga tashlab qo'yamiz. Oshnalaringiz iltimos qildi. Barcha semirib ketgan Daston akalarga tashlab qo'yasizlar. Hammamiz birmiz. Semizlikka qarshimiz. Shuncha odam qarab turibdi. Men yugurib yotibman. Bosamiz. Uyg'on Instagram, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Men ismim Rustam Ali, 12 yildan beri sartaroshman. Akalar, opalar, 2025-yil ichida syomka qilaman desa hamma qo'qardi. 2026-yil shu narsalarni pulli qilganmiz. Hozir e'lon qilib qo'ymasam, hozir ham qo'qishyapti-ku, meni syomka qilasiz. Menga yoqmaydi, odamlar ermaydi. Akalar, opalar, kimda kim meni oldimga kelmoqchi bo'lsa, soch olishni narxi ashi eski narxda turibdi. Rozanicha ashi eski narxda olamiz. Lekin videoga olishni narxi $100 bo'lib qolgan. Buni hamma Instagramga kiradigan, meni oldimga keladigan va kelmaydiganlarga tashlab qo'yasizlar. Bitta videoga olish narxi $100. Prosta falonchi aka joni sog' bo'lsin deb qo'yish $50. Shuni eslatib qo'y. Qo'rqmasdan kelaveringlar, videoga olish pulli bo'lib qolgan. Tekinga video olinmaydi. Lekin soch olishning narxi eski narxda turibdi. Bosamiz, bitta video narxi 100. Salom yo'llashning narxi $50. Semizlikka qarshimiz. Bo'sh paytlarda yuguramiz. O'zbekiston hammamiz birmiz. Syomka pulli. Qo'rqmasdan kelaveringlar, hammamiz birmiz. Syomka pulli, bekarga narsa qolmadi hozir. Shu soch olish o'zi bekarga bo'lib qoldi xolos. Bosamiz. Uyg'onamiz. Assalomu alaykum. Fevral 15-fevral. Akalar, opalar, semizlikka qarshimiz. Men 30 da yoshim, sartaroshlik bilan shug'ullanaman. Bo'sh paytlarda yugurish trend qilamiz desam, ikkita bola urushasizmi, shunaqa zo'rmisiz deb keldi. Shunaqa zo'rmisiz deb keldi. Akalar, opalar, sizlarga o'xshagan oddiy sartaroshman men. Ishdan tashqari yugurish trend qilamiz deb qatiqlar chiqqan. Buni nimasi yomon, men urushmayman, sizlarga o'xshagan oddiy semirib ketgan dangas odamman. Kelaverasizlar, sartaroshlik bilan shug'ullanaman, oddiy odam. Bosamiz, semizlikka qarshimiz, jigarli hammamiz birmiz. Yozib qo'yaman aka? Yo'q, hozir ayting, iltimos. Mana hozir ko'rish kerak. Tez bo'ling, tez. Yo bo'lmasa gazmi, svetmi farqi yo'q. 62. Xursanali. Xo'p. Bo'ldi, 100 ming ketyapti aka. Alloh razı olsun, bir o'tganda kiraman. Xudo xolasa Andijon Oltinko'ldansiz a? Yo'q, biz bosganlarmi.
Iz bosgan. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Gazini bosing, trenovkani boshlaymiz shef. Bo'ldi, pul tushdi akajon, qarab qo'yasiz. Bo'ldi, rahmat. Xo'p bo'ladi, xo'p akajon. Shok Instagram ustamali barberde klientizori. Mana u pratishkani sochini oldik. Butun dunyoni sartaroshlarga vizit tashlamoqchiman. Akalar, opalar, hurmatli sartaroshlar, xudo xolasa odamlarni aldamaslikka harakat qilamiz, chunki manaqa stillarni qanaqa qilish kerakligini alohida ko'rsatib o'tinglar. Bizda kalta sochlar urf, lekin kalta sochda mana tegirmoni borsa, manaqa tarasa, короче, xunuk bo'lib qoladi. Shunaqa tegirmoni borlarga ham biror narsa o'ylab topinglar. Chiroyli, uyda ham soch olsa chiroyli bo'ladigan sochlar tanlab olib, 100 ta odamning ichidan bitta chiroylisini tanlab olib, odamlarning ongini zaharlamanglar. Iloji boricha xunuk, tegirmoni bor, orqasi ozg'inlarni ham bir yaxshiroq stil qilinglar. Hurmatli sartaroshlar, masalan, men aqlim yetadi. Chiroyli odamlarni olib chiqib, hamma narsani zo'r qilib ko'rsatib, keyin manaqa tegirmoni bor odam kelsa, unaqa stilni chiqara olmasdan, odamlarni aldamasdan, luboy kimga bo'lsa tashlaylar, kimi sartaroshi nomeradi, meni sartaroshim deb hisoblasanglar, tashab qo'yinglar. Manaqa ikkita tegirmoni bor, orqasi ozg'in, sochlarni ham kameraga olib qo'yinglar. Unaqa qilib xalqni aldamanglar. Zo'r olaman degan fikrni ongiga singdirishga harakat qilmanglar. Realni manaqa tegirmoni bo'lsa, qana olish kerak. Misol uchun orqasi ozg'in bo'lsa, qana olish kerak. Shularni ham bir ko'rsatinglar va xalqni ko'rsatinglar. Ha, mana sochi chiroyli o'sgan yoki o'stirish mumkin emas-da bizda. Bizda asosan kalta Toshkentcha bo'yka stillar moda bo'lgan. Manaqa patni uzun o'stirib, yonboshga taraydigan hisobi bo'lsa, umuman chiqmaydi bizda. Bizda asosiysi 1 oyda, 2 oyda bir marta kesin deb turib, kalta qilib ogiz deydi. Unaqa stilga e'tibor berishmaydi. Kaltaroq stil bizda urf. Luboy sartaroshga tashab qo'yasizlar, shunaqa stillarni ham chiqaringlar. Chiroyli bolalarni olib tarab xalqni aldashga harakat qilmanglar. Bu vizifim butun dunyoning sartaroshlariga bo'ladi. Bosamiz O'zbekiston, xalqni aldamanglar. Bugun O'zbekiston jigarlar yaxshimisizlar? Semizlikka qarshimiz yugurish trend qilamiz. Butun dunyoga bitta e'lon bermoqchiman. Короче, bitta Damas olmoqchimiz. Yoshi 2020 dan tepa bo'lishi kerak Damasni. Puli $3000 bo'lishi kerak. $3000 dan tepa bo'lsa olmaymiz jigarlar. Xudo xolasa kim jonidan to'ygan bo'lsa, Damasini ko'rib ko'ngli ayniydigan darajada kelgan bo'lsa, telefon qilasizlar, pastda nomer qoldiraman. Eng qizig'i $3000 da 5 oydan keyin oladi. Shu zapravkada turaverib, zerikkan jigarlarga tashab qo'yamiz. Короче, jigarlar bitta Damas olishimiz kerak ekan, bo'lmasa bo'lmaydi ekan. Bosamiz $3000 dan tepa bo'lmasin narxi. Hammamiz birimiz semizlikka qarshi.